Kecha bo'lsa ham bo'lar. Nimalar deyapsiz, Seryor? Meni gapimga to'yimizni qachon bo'lishi nima aloqasi bor? Nega endi ilgariroq? Nega endi juda bo'lmagani kecha bo'lgan yaxshi edi. Nima o'zgaradi? Nima bo'ladi? O'zgaradi emas.
o'zgardi. Bugun o'zgardi. Nimalar deyapsiz, Senjon? Hech narsaga tushunmayapman. Nima bo'ldi o'zi? O'tiring. Zumrad, bilasizmi, bugun dadangizni ishdan olishdi. Nima? Dadam ishdan olindi? Kim aytdi buni sizga? Nega ishdan olinadi dadam? Dadam aytdilar. Hozir hokimiyatdagi hammani og'zida shu gap. Qudrat akani ishdan olishdi. Nima aytib qo'yishibdi? Bilmadim. O'z arizalariga binoan ishdan olishibdi. Nima? O'z arizalariga muvofiq? Ha. Nega shuni oldinroq aytmaysiz? Axir ertalab o'zlar bilan telefonda gaplashuvdim. Buni nima farqi bor? O'zlariga aytishmagandi. Bu shunaqa yo'nalish. Yo'l-yo'liga, o'z arizasiga deyishadi. Aslida... Nima aslida? Aslida... O'zlari bo'shatishadi yuqoridagilar. Nega bo'shatishadi? Nima qo'yishibdi? Bilmadim. İşten olunca rahatlarının işini yukarı teşkilattakiler görelim. Ayıpları keyif yok malum böyle. Nerede yapsız? Hakkorat kıl yapsız bu adamını. Dedem hakiki insan. Zümre, ben o tankisine hakkorat kıl gelin yok. Ben kudrata gelin cüda katkı kurma kılamam. Bu, bu şunçaki bir tahmin kalırız. Yani benimiz. Adamdan da tahmin. Tahmin? Bunaqa taxminlarni ba'zi odamlar qiladi. Aybi bor, gunohi bor odamlar qiladi. Zumrad. Men to'g'risini aytmoqchiman. Faqatgina gunohi bor odamlar birovlarni o'ziga o'xshatadi. Men otangizni haqorat qilganim yo'q. Sizga tushunmayapman. Qo'rqmayli, biror aybi bo'lsa kerak, ishdan bo'shatishgan. Lekin bir narsaga tushunmayapman. To'yimizni qachon bo'lishiga odamlarning ishdan bo'shashining nima aloqasi bor? Nega, nega, nega? Shuni ham bilmaysizmi? Axir bu oddiy aksioma-ku. Otangiz ishdan olinib tursa-da biz to'y qilsak, har ikkala hovlida ham karnay-surnay sadosi chalinib tursa. Kechirasiz-ku, bunda qandaydir mantiq yo'q. Otangizning kayfi buzuq bo'lsa, do'stlarining kayfi buzuq bo'lsa, odamlar nima deydi? Ha, to'y kimga tatiydi axir? Siz nechi marta ishdan olingansiz? Menmi? Men bir kun ham ishlamaganman. O'qiyman-ku axir. O'qiysiz. Hozir magistraturada o'qiyapsiz. Undan keyin dars berasiz. Biror bir institutda. Sho'riy qurg'un talabalar bir kunlik ish tajribasi bo'lmagan odamdan ilm oladilar. Haqorat qilmang. Ma'ruza o'qish ham bir ish, e'tiborlar uchun. Ish? Bu albatta ish, og'ir, mashaqqatli ish. Lekin o'z kasbini yaxshi ko'rgan odamga ish. Siz yaxshi ko'rmaysiz. Hozir bildim. Doktorlikka qiziqayotganingiz yolg'onmi? Qani aytingchi, rostmi yolg'onmi? Orzuga ayb yo'q. Orzu? Thank you.
Kim biladi, balki otangiz qo'rqib ketgandir. Oxiringizni saqlab qolmoqchimisizlar? Nima degan gap? Opasi ishdan olinib tursa-da, bugun ertasini qizini o'g'limizga olib beramizmi degan gap bo'ladi. Siz o'ylaganchalik bo'lmaydi. Men sizga tegmayman. Shunda. Axir men bunday deganim yo'q, jon. Dedingiz. Ko'zlaringiz aytib turibdi buni. Men bir ostda uyni suraylik dedim, xolos. Hozirgina bunday deganim yo'q deb turdingiz. Egoist. Nomard. Haqorat qildingiz. Otam bilan bir xil taqishingizni istamayman. Siz otamni tirnog'iga ham